Final mahsulot ishlatilishini ko'rsatib o'tish uchun hali unchuncha kompaniya sizlarga bu narsani ko'rsatib o'tmagan. Ya'ni Xitoyning o'zidan ko'rishimiz mumkin 62 yozuvida kelgan, lekin aslida 52 li akkumulyator bo'lgan soxta akkumulyatorlar hamda original akkumulyatorlarda sizlarga farqlashni tushuntirib o'tamiz. Ya'ni hozirgi bugungi videomizning kulminatsion nuqtasi hali hech qaysi kompaniya bu sirni ochgani yo'q sizlarga. Hurmatli kuzatuvchilar, sizlar material olib turganda 100% yolg'onga aralashib qolib turgan bo'lishingiz mumkin. Qo'limdagi akkumulyator 62 yozuv bilan, ya'ni katta akkumulyatorni yozuvi bilan turibdi. Buni hozir hammasini original akkumulyator necha kilogram chiqadi? 62 ligim. Falsifika akkumulyator necha kilogram chiqadi? Hammasini tarozida 100% halollik bilan ko'rsatib o'tamiz. Aldanib qolmanglar. Bodo faqat original akkumulyator ishlatadi. Ko'chadagi falsifika akkumulyatorlarga narxi arzon ekan deb ishonib qolmanglar degan umidda sizlarga bu testni o'zimiz ko'rsatib beryapmiz. Bunaqa test hali hech qaysi kompaniya ko'rsatib bermagan, bera olmaydi ham. Qani bo'lmasam boshladi. 62 yozuvdagi akkumulyatorimni o'lchayapman. 13.95. 13.95 tarozida ko'rsatyapti 62 ligi. Xo'p, bu yerda mana o'zimiz Bodo kompaniyasi asosiy ishlatadigan 62 li akkumulyator. Og'irligi qo'limizda realni bilinib turibdi va korpusi ham katta o'zinikini. 62 li akkumulyator tortib ko'ramiz. 17.35 normalni farq qilyapti. Amper ichidagi og'irligini o'zi katta rol o'ynaydi. Akkumulyator originalmi, falsifikami, kilogrammiga qarab bilib olaverasizlar. Biz faqat mana shu brend Bodo uchun ishlatiladigan original akkumulyator ishlatamiz. Biz haromdan qo'rqamiz. Yolg'onga biz aralashmaymiz. Sizlar ham ko'chadan bu video nimaga olib chiqyapmiz? Ko'chadan material xarid qilib turganda akkumulyatorni kilogrammiga yaxshilab e'tibor berib tanlab olinglar. Akkumulyatorga uxlab pullaringiz kuyib qolmanglar degan maqsadda sizlarga ko'rsatib beryapmiz. To'g'rimi Jalolxon aka? Albatta. Ko'rishlari mumkin, tashqi ko'rinishda ham juda ham katta farq bor. Umumiy olganda gabaritida ham deymizmi, o'rtacha 3.5 kg farq beryapti. Ya'ni har bitta akkumulyatordan, demak, bu deganda agar 5 ta qo'yiladigan bo'lgan taqdirda ham 15 kg razinsi, ya'ni 15 kg ichidagi zaryadlash quvvatlari juda ham katta farq berib yuboradi. Ya'ni yurish kilometrlarga ta'sir qilib qoladi. Ogoh bo'lasizlar shunda. Keyingisini ham tortib ko'rsatib o'tsak bo'ladi. Buni olib kelib turgan odamni o'zlari o'ylamaydimi ekan? Haromga pullari aralashib qolyapti, Jalolxon aka. Albatta, endi har xil odamlar bor. Biz o'zimiz ham iloji boricha xushyor bo'lgan holatda 58 li falsifika akkumulyator, ya'ni bular musor hisoblanadi. Tayi o'zi 45 li akkumulyator bo'ladi. 58 yozuvda urib kelishyapti. Kilogrammini o'lchaymiz. Albatta. 14.25 kilogrammi. Falsifika 58 li. Originalni oling. Xo'p, originalni olamiz, demak. Xo'p, 68 lik, 58 lik. Mana. Ko'rishingiz mumkin, korpus ham juda ham kengroq, kattaroq qilib ishlangan. Hozir tortib ko'rsatib beramiz. Mana 15.80. 14.35 chiqdimi? 14.35 chiqdi. Aka, 1.5-2 kilo farq beryapti o'zi. Original akkumulyator. Bunda original akkumulyatorlar bilan 1.5-2 yil yuraverasizlar. Ham bu to'liq tuks kilometrni beradi. Ya'ni 60 kilometr deyilyaptimi? 60 kilometr sizlarga yurib bera oladi. 58 originalni qo'ysanglar. Narxi arzon ekan deb arzon materialni olasizlar, pullaringiz kuyib qolaverasizlar, hurmatli obunachilar. Xo'p. Buni ko'rsatishdan maqsad biz boshqalarning mahsulotini yomonlash niyatimiz yo'q. Asosiy maqsadimiz xalqimizga yaxshi original mahsulotlar yetib borishi tarafdorimiz. Bizning shiorimiz shundayki, halollik foydadan ustun, ya'ni Bodo kompaniyasining asosiy niyati ham shunda, ya'ni halollik bilan ish olib borishdan iborat. Abdulazizxon, ko'rib turganingizdek, ba'zi birlarni ko'rsatib o'tdik. Bundan ham battar bo'lishi mumkin edi, lekin biz maqsadimiz ogohlikka chaqirib qo'yishdan iborat edi. To'ppa-to'g'ri. Xo'p. Aka, qolgan akkumulyatorlarimiz ham mana shu bu yerda hozir to'rt xil akkumulyatorimiz turgan bo'lsa, liboyini kilogrammdan o'lchadi beramiz. Mijozlarimiz kelsa, taroz turibdi. Ishonmaganlar negativlar bo'ladigan bo'lsa, o'zlari bilan taroz olib kelsa, bemalol ko'targizib ko'rsatib beraveramiz. Ya'ni negativlar bu aka o'zi muncha balla bo'ladi. Bunaqangi akkumulyatorni ko'tara olmaydi ular ham aka. To'g'risi ham 62 li, 68 u 6, 58, 52 u 9. Aka, hamma akkumulyatorlarimiz original bizi. Falsifika akkumulyatorlarga ishonib
bularni xarid qilib, pullaringni kuyib qolmanglar degan maqsadni ko'rsatib beryapmiz. Bodo kompaniyasi faqat original to'la to'kis zapchasida ishlatiladi. Bozor narxidan arzon demayman, bizi narximiz standart va sifatga 100% javob beradigan holatda bo'ladi bu payt.